Osh uchun reklama oldik. Hali hech kim bunaqa oshni reklama qilmayapti. 5 yildan keyin o'zingiz qayerda ko'rasiz? Xudo xohlasa multimillioner. Hozirgi kunda nechta biznes bor? Qanaqa napravleniyalar bor? Aksesuar, telefon, kiyim-kechak do'konimiz bor, choyxona, kafeda, restoran biznesiga kirdik. Kommentariyaga iki kishiga 5000 dan kamuz beradi. Uy sotib olasizmi Peterda? Akam bu. Radnoy. Bir oyda necha pul o'zingizga sarflaysiz? Shu choyxonada chistni o'zingizga pribilis. Bu yerga necha pul vlajtildingiz? Charchaganingizdan tashqari kerak bo'lsa xolajingizga uxlaganman. Biznes qilish, qanday qilish, nima qilish, любой narsani, любой biznesni o'rganib chiqish bepulda. Ko'pchilik zdavatsiya qilishadi, ketib boraman. Главный руководитель. Eng yaqin do'stim bu akam, otam desam to'g'ri bo'ladi-da. O'zbekiston tengdir. Qisqacha reklama. Foydali Tinkoff Black debitovi kartasini chet el fuqarolari ham bepul rasmiylashtira oladilar. Pastdagi silka orqali o'tib, kartani rasmiylashtiring va yaqinlaringiz bilan doimiy aloqada bo'lishingiz uchun. Sizga karta bilan birga bepul sim karta ham olib kelib berishadi. Tinkoff Black kartasi bilan siz O'zbekiston, Tojikiston va boshqa MDH davlatlariga komissiyasiz pul o'tkazmalarini jo'natishingiz mumkin. Qisqacha qilib aytganda O'zbekistonga, Tojikistonga o'zingizlarning ota-onalaringizning kartasiga bepul pul o'tkazib bersangizlar bo'ladi. Asosiysi shu uydan chiqmasdan yotgan joylardan shunday pul tashlaysizlar. Pul oluvchi hech qanday yashirin komissiyalarsiz milliy valyutada qancha pul olishini shu onda yo'q ko'rasiz. Pul oluvchi bankka borib yurmasdan pul tushgandan birdaniga foydalanaveradi. SIM karta bo'yicha esa siz maxsus narxda quyidagi imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Chegaralanmagan limitda qo'ng'iroqlar va ijtimoiy tarmoqlarda yozma muloqot qilish, masalan WhatsApp, Telegram, sotsetlarda. Rossiya bo'ylab telefon daqiqasi 600 minut, 25 GB internet. Demak do'stlar, cho'zib o'tirmayman, tushuntiraman oddiy tilda. Shuni pastga tushasizlar, registratsiya qilasizlar, kartani uyingizga bepul olib keladi. Kartani uydan o'tirib olib, O'zbekistonga pul yuborishingiz mumkin. SIM kartani olib, konkretni foydalanishingiz mumkin. Xullas, hozirgi paytda eng moshni bank kartasi va SIM karta faqatgina Tinkoff. Men o'zim foydalanaman, sizlarga ham taklif qilaman. Pastda ssilka, kiringlar, o'zingizlarga buyurtma beringlar. Endi esa do'stlar, videoning davomini ko'ramiz. Aptavik nomer 1 internet magaziniga keldik. Bu yerda Shahboz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'im, kayfiyatlar bo'lyaptimi? Yuribsizmi? Sizga birdan gapda mikrofonni beramiz. Yaxshi kelib oldinglarmi? Rahmat, o'z qanday? Birinchi o'zingizni tanishtiring. Bugun sizga polnotsenniy vipus qilamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Shahboz Azamovich. Mana shu Aptavik nomer 1 internet magazinida. Aslama ochiling. Gap yo'q. Hozirgi kunda nechta biznes bor? Qanaqa napravleniyalar bor? Hozirgi kunda mana kiyim-kechak do'konimiz bor, aksessuar, telefon, choyxona, kakbida, restoranli biznesga ham kirdik. Uylanmagan, bo'ydoq. Qarochi, Instagramini qo'yaman, kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Shahboz, Aptavik nomer 1. Nima uchun? Nomi? Aptavik degan nomni o'zini men deta 8 oy o'ylaganman. 8 oy bilan. Juda ham qiyin bo'lgan nom topish. Bu nom universalni nima uchun? O'zbek tilida ham, tojik tilida ham, rus tilida ham, qozoq, qirg'iz tilida ham hamma tushunadi Srednya Aziyada Aptavik nimaligini. Xullas, binominal so'z. Da, universal. Hammaga tushunarli bo'lishi uchun. Da, endi nima? Zo'r. Hozirgi kunda eng birinchi boshlagan biznesingiz. Yo'q, eng birinchi boshlagan biznesim moshina bo'lgan. Moshina? Ikkita bu ikkinchi. Bu ikkinchi. Nechta tochka bor? Hozirgi kunda, xudo xolasa, imina aksessuar magazinlarimiz 3ta. Metro Lomonosovskiyda, Narodniy 4 choyxonamiz joylashgan, 1-etajda. Astravok. Astravok biziki, da. Dunayskiy prospekt, Budapeshtki ulitsa 92 da. U yerda ham magazinimiz bor. Glavniy magazinimiz, ofisimiz mana shu yer. Ketdik bir kiraylik. Qani kiraylik, nimalar bor o'zi? Kiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Magazin nimalar bor? Mana hozirgi sezonni mana achkilar. Как раз мы очко ужим берем. Bitta achka olaman. Krutoy edi. Emma unaqa achki yo'q. Yemaydi-ya bu. Ha, mana. Mashinkalar har xilidan, любой xil turidan topsa bo'ladi soch soqol uchun. Arabskiy parfyumlar, chista, dubayskiy, mabula chista turetskiy. Kompaniya Berlin Cosmetic Sheikhlar. Bu Dubayski deyapsiz, imini Dubaydan keladi bular. Dubaydan, Arabistondan keladi. E turetskilar bo'lmagan bu yerda mana. Bularning kidi 48 so'm turadi. Yo'q. Toza parfyumlar, da. Brendovi da bular hammasi, простой parfyum emas. Bu yerda Ayvachlar,
o'sha iWatch 8 larni birga biri ultralar telefon gaplashsa bo'ladigan ham bu yerda naushniklar xolagan turizdan topib olsa bo'ladi. Bular originalmi yo'qmi? Mana bu yerda originalni firmalarniki bor. Barafon, Hoko, har xillardan bor. Shunali, bu tarafdachi? Bu tarafda mashina uchun tovarlar bilan. Magnetofondan magnetola, radarlar, osvetitель, держатель, колонкалар, power banklar har xillardan, avtodержательlar. İma bir yerde bana masajörle, jenski tavırlayan bor. Bana sizde buladık o. Üçtası burada. Buna kaç seller kanaka? Ma bir yerde bana vitrinasını buradan korsata. Mesela 1999 rubulge uçtan arsa. Trimmer, naushnik, parfüm. Bunun arsa, ama o çün buna kadar satırladı. Bizde mesela karupkası buna olamız. Optum narxda sotib olamiz. Bitta tovarni o'zini mana naushnikni o'zi Adelni masalan boshqa joylarda 2000 sotilsa, a biz esa buni optum narxda 3ta 4tasini bitta qilib sotib olamiz. Endi dastlab tovarlarni qayerdan olasizlar o'zi? Xitoydan zakaz qilamiz, Turkiyadan ham keladi, keyin Bishkekdan kiyimlar keladi masalan, Moskvadan ham kakbi olamiz, kakbida kitaysizlar olib keladi. Tushunarli. Telefonlar ham sotasizlar? Telefonlar ham bor. Bu 1 yillik garantiya bilan hammasi ofitsial original telefonlar sotamiz. Yangi pachka, to'liq shunaqa. Bular mana masalan magazinlarda narxi arzonmi, qimmatmi yo bir xilmi? Telefonlar hozirgi kunda men aytishim mumkin, uveringni arzon va hamyonbop narxlarda. Eng arzonlardan biri mana shu magazinda, bizning magazinimizda. Yo mana hozir qarang-da, masalan Megafon yoki 100% arzon bizda ulardan. Nimaga? 100% arzon. Qanday? Bizda shunday olamizda, ochiqchasiga shunday sotamiz, to'g'rimi? Ular kreditga oformit qilishadi, karta bilan to'lashadi. Ular bu narsadan nalog berish kerak. Shuning uchun ular kamida 4000, 5000 qimmat sotishadi. Aha. A bizda klientlar nalichka shunday rashot qilishadi yoki perevod bilan qilishadi. Shuning uchun biz arzon sota olamiz. Bemalol o'zlari. Ochiqchasiga aytayapman, как есть. Вот. Mana shu assortiment bo'lishi uchun eng arzon narxda olib kelib qo'ygan. Klientlar mana biladi, qayerdan olishi, kelishadi, olib ketishadi. Bir necha kishi ishlaydi? 4 kishi, 3 kişi, 5 kişi, her kıl buladı değil mi? Neç pülü, neç pülü geçen oylu kalışar? Karamayı turun, neç pülü oylu kalışar? Ama ne uzağa vuru bor, işi ge karab oladı. O zaman bir narsa desem, endi not oru bor. 50 bin olas mı oyu? Ne mi ben karaysa? Siz cevap veriyorsunuz. Yok ne, davolin misiniz pülden yo? Davolin, normalini. Yaxshi topas. Bo'ldi, gap yo'q. Mana bir oyda nechta odamni obslujit qilasizlar? 3-4 ming bo'lsa kerak. Endi bu asosan shu yerdan kelib sotib olishadimi yo? Internet opshi baza. Agar u tochkalarni ham hisoblasa agar ko'proq bo'lsa kerak. Hamma tochkani hisoblasa. Da, da, da. Klientlaringiz masalan sizga telefon qilib yoki SMS yozib kelishadimi? Qanday bo'ladi? Protsess qanaqa? Ko'pchilik biladi Peterdagilar, to'g'ri kelib urishadi. To'g'ri kelib. Ba'zilar, ha, internetdan ko'rib bir narsani aytib, o'sha narsa bormi deb kelib olib ketishadi. A ba'zilar bor, prosta zakaz qilishadi, Peterga biz yetkazib beramiz, to'g'ri. Yetkazib berish qanaqa? O'zimizda dostavchik bor, o'zimizda. Bormi dostavchik? Da, конечно. Ko'pchilik stroykada ishlaydi, kelisha olmaydi, kabida, dokumenti yo'q yoki boshqa problema, uzoqda yashashadi. Zakaz qilishadi, o'sha aksiya bo'lsa, aksiyani olib berishadi. Daje 70 kilometrgacha olib borishadi. Ba'zida o'sha benzinni puli bilan bir xil bo'lib qoladi, foydasi ham bo'lmaydi bu narsada biz uchun, lekin biz perspektiva uchun, shu ular bizga ishonib zakaz qilyaptimi, biz olib beramiz. Ko'p video reklamalaringizda ko'raman, dostavka Rossiya bo'ylab bepul deysiz. Da. Bu qanday bo'ladi? Qatar real mana aksiya qilyapmiz, bitta narsani ham optim sotamiz, ham bepul dostavka bilan jo'natamiz. Ba'zida bu narsa bizga nevigidni. Qanday nevigidni bo'lsa ham ishlar aslami? Da, radi. Bu masalan klient ishonib zakaz qilyaptimi? Zakaz olingan, kakbida, dostavkaga olib borishadi. U yerda aytishadi, masalan, pochtadan 600 rubl yoki 1000 rubl dostavkasi. Zakaz olinganmi, biz jo'natishga majburmiz. Jo'natamiz o'sha narsani, chista o'sha kishining davolanib qolishi uchun. Biz aytmaymiz-ku, shu zakazingizni jo'natolmaymiz, dostavkasi sizning tomonda qimmatroq yoki boshqa. Средний чек qancha примерно? Средний чек 1.5-2000 dan boshlanadi. 1.5-2000 dan boshlanadi. Yaxshi, maladets. U yoq tushunishimcha kiyim magazini. Kiyim kechak do'koni. Ketib u yoqda ham bir ko'raylik. Yuring, ko'rasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Sog'liq, kayfiyatlar. Ves men bilan bir xil. Ishlaringiz bo'lyaptimi? Akangiz. Akam bo'ladi. Aha, radnoy. Birgalikda yelkama-yelka biznesni birga qilyapsizlar. Bu yerda qanaqa? Bu yangi napravleniya tushunishimcha. Bunda ham o'sha 1 yil bo'lib qoldi, bu napravleniya. Da, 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 da. Malavis. Kim kechalar ras o'sha bizda auditoriyamiz bor, kelishadi, ular baribir kiyim so'rashadi. Biz o'zimizni klientlarni ham kiyintiramiz, ham aksessuar, telefon beramiz, ham ovqat yediramiz, hammasi o'zimizdan. Pul chekaga chiqmaydi. Yaxshi. Bo'lmasa bitta Sadiq bilan radon ochish kerak. Taxminan qarang-da, mana bitta futbolka necha pul? Mana shu futbolka necha pul? Mana bitta mana shu futbolka 500 rubl. 500 rubl. Da. Ну да, качество яхшы. Хлопок.
koyarsın. Kim keçele, bana en arzon narxlarda Peter boyunca. И подбор ишни бу ерда киимлар. Бу ерга келас уже ҳамма нарса по вкусу олиб келинган. А, ўзингизга ёққан киимларни олиб келасиз. Яхши. Ўзимизни подписчиклар ҳам айтишади, ёрдам бериб боришади танлашга. Масалан, битта одам келиб бу ерга нечи пулга киина олади? Бошдан оёк 3000 га киинб кетса ҳам бўлади. Серьёзми? Да. Максимум зор киинаман деса 2-3 пар киим оламан деса 10 мингга бору. 3 marta kiyinib yechinadi. Serioz? Ha. Yaxshi, sportivkalarni ko'rishinglar mumkin do'stlar. Har tomonlama. Komplektlar, letni narsalar. Kim kelib, masalan, 3000 ga narsa oladi-yu, 3000 dan tepa. Bitta obufni любойni tanlab oladi bepul. Seriozmi? Do'stlar, 3000 rublga kiyim olasizlar, obuf sizlarga sovg'a. Da. Zo'r. Kiyimlarni mana kachtvasi yaxshi. Mana masalan, bu siz uchun yangi napravleniyada, masalan, именно kiyim kechak. Qanday? O'zini o'zi qoplasa, masalan, menga zarari yetmasa, bu pomeshcheniye menda bormi? Bor, o'zimni odelni joyim. Tamam. Как бизнес, я бы не сказал, что прибыльный это бизнес. Kiyim. Именно. Или menga shunaqa ko'pchilikni o'zini chista kiyimga aksent qilgan magazinlar bor, ular balkim yaxshi foyda ishlashadi. Lekin mani aksentim u tomonda bo'lgani uchun, aksessuarda bo'lgani uchun, balkim men buni fukusini chusuit qilmayapman. Yani kiyimde şu sezon ne, razmir... Ha, kiyimde hay, 100 bin topasız mesela, 100 bin, 150 bin, 200 bin geçe topuşuz mümkün. Lekin razmir sizin kiyineydi, minusları borda, kiyin. Aksesuar gekaragende ancak kiyin, doğrusu. Aksesuar hama uçun bir xil, razmeri yok. Da, da. Bunda da. Razmir, osin, da. Zima, leta, da, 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 da. Sezon, şunali. Aşı tomu. Kiyim magazin kımakçı bosa odam, katta kılıp kısa. O'shanda masalan yaxshi ketsa. Smeni qilsa zo'rda, nima uchun katta? Ayollar tortib keladi deringa. Ha, bolalar o'ziga bir narsani oladi, bolasiga oladi, eriga ham kiy deydi, bitta narsani kiygizib ketadi-da. Tushundingiz? Lekin kiyimni menimcha eng yaxshi napravleniyasi bu detski qilish kerak. Chunki o'zimiz kiymagan kiyimlarni bolalarga olib beramiz. Mana kiyimlar shunaqa qimmat. Men bilaman, bilaman. Kitob olam bu. Lekin o'zim kiymasam ham ularga olib beraman. Napravleniya agar kiyim qilmoqchi bo'lsanglar, detskini ko'rish kerak. Берсиз офисиз. Да, ну чисто келиб баъзи ишларимни қиламан. Шерда ўтириб, ишда? Да, да, движуха. Шаҳ бўлс. Мана ўтириб олдик, нормально бўлиб, энди айнан бизнесда пул, мул шу ҳақда гаплашамиз. Хўш. Биринчи 3 йил, 4 йил олдин, мен билган Шаҳ бўлс вообще бошқача эди. Ҳозирги бошқача, мана ўтириб интервью оляпмиз. Буна хурсандман. Kuchaysam, o'zimiznikilar kuchaysin dedik. Aslında hozirgi biznesda pul olib kelayotgan proyektingiz bu avtobik nomer 1. Magazin savdo sotuq как бы да. Mana savdo sotuqga baraka bergani. Yo, bu zo'rda. Misol mana shu napravleniye aslında hozirgi. Shu napravleniye, to'g'ri, ha. Biznesni otsifrovkasida buni oladigan bo'lsak, klientlar bilan qanday ishlaysiz? Mana shu mavzuga bir to'xtalib o'tsak. Mana masalan, internetdan adashmasam kuniga 100 ta, 200 ta, 500 ta odamgacha yozishi mumkin sizga. Shuni qanday obrabotka qilasiz? Yozgan joyi ham bor. Вот, minglab, допустим. Да, minglab. Qanday obrabotka qilasizlar? Menejerlarimiz obrabotka qiladi. Nechta menejer hozirgi kunda? Ну, masalan, hozirgi kunda bitta ishlashi ham mumkin, ikkita ishlashi ham mumkin. Ну, zapasda ham bor menda. Zavisimost od togo, что qanday zapros bo'ladi, qanday ish ketadi. Yo, bu muammo menda ham bo'lganda, misol qarang. Да, да. Masalan, bitta odam yozadi, unga cho javob qaytarganingizcha boshqasi yozadi, siz odamni yo'qotgan qo'yasiz. Bitta WhatsAppdan 2 kishi javob bera olmaydi. Shunaqa qiyin vaziyat bo'lgan. Bu narsani rishenisini juda ham ko'p o'ylaganman. Keyin siz CRM sistema qildingiz. Keyin mana bu narsani vnitriyat qildim. Endi hozir mana spokoyni masalan 5000 ta, 6000 ta odam bo'lsa ham, shunaqa hech kimni yo'qotmaysiz. Hammasiga javob beriladi. Hammasi bazada turadi masalan. Asosan CRM bilan ishlayapsiz hozir. CRM i telefon bilan promo ishlaymiz. Bizda nima ekan, obzorlarni yuborish kerak, tovarlarni yuborish kerak bo'lganlarga. Reklamni roliklar olasiz. Да. А мысалы Instagram-ға сценарийін ham hammasini o'zingiz tuzasizmi? Sssenariysini asnovni? Ha, asnovni o'zim tuzaman, reklamni. Qayerdan olasiz ideyani? Вот он, shu problemada. Yo, seriozmi? Ideyani agar zametka qilgan bo'lsangiz, hammasi o'ziga xos, o'zini направлениеси, trendlarga asoslanib olishimiz mumkin, или просто o'zimiz o'ylab topamiz. O'tirib, masalan, komanda bilan asnovni vdihnavleniye shuni keladi, po ходу дела снимать qilib ketaveraman. Joyi bo'ladi, masalan, shuna yo'lga ketdi, turib ideya kelib qoldi, bo'ldi, ketdi. Jinsiyonga o'rasiz. Da, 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 da. Asnovnoy ideyani qilamiz o'zimiz. Reklama uchun ham pul sarflaysizmi? Da. Qancha sarflaysiz bir oyda? 100-150 ming atrofida. Rublda. Da, когда как?
Joy bo'ladi 150 ming gacha, 200 ming gacha chiqib ketadi. Joy bo'ladi 50 ming xarajat bo'ladi. Sredni shunaqa bo'lsa kerak. Endi qarang, sizga ham Telegramdan yozishadi, ham WhatsAppdan yozishadi, ham Instagramdan yozishadi. Shular hammasi bitta shu CRM'ga tushib keladimi, kak voronka bo'lib? Telegram, WhatsApp CRM'ga tushadi. Lekin Instagram'da biz ulamaganmiz. Bu juda ham opasligi uchun. Mumkin emas bu narsa. Profil stilitat bo'ladi. Demak, Instagram'ga odam o'tirib javob beradi. Uspet qiladimi? Da. Ko'proq odamlar nima zakaz qilishadi? Hamma narsa zakaz qilishadi, ishonasiz. Eski qilgan reklamalarimdan ham zakaz qilishadi. Ketmaydigan narsa yo'q. Magazinga nima ko'rsatgan bo'lsam agar, hamma narsani zakaz qilishadi. Samiy glavni doveriya, ishonishadi. Masalan, tochkani 10-15 ta qilgan yaxshimi yo'q, bitta katta ochgan yaxshi. Bitta konkretni bo'lsa yaxshi. Masalan, to internet magazin ochguncha, to shu magazinni ochgunimcha o'ylaganman bir 50 ta va gorodu ochib tashlayman deb. Internetda o'zi o'tib, bitta katta katalog magazin qilib, aksentni shu yerga berganda, o'sha 50 tani ham pulini bittasi bera oladi. Sami Glavni to'g'ri organizovat qilib olish. Asosiy tochkadan kelib oladigan odamlar yoki internetdan? Internet magazinda. Internetdan ko'proq olishadi. Asosiy internetdan olishadi. Asosiy internetdan. Asosiy zakazlar Rossiya bo'ylab, Peter bo'ylab zakaz. Mana masalan qaysi shaharlardan zakazlar ko'proq? Eng ko'p zakaz qilishadiganlar Moskvadan, Yekaterinburg, Xabarovsk, hamma shaharlardan, Dog'istondan ham o'zbeklar bor, o'zimizni rodnoylarimiz. Qayerdan bo'lishsa, hamma yerdan zakaz qilishadi. O't internet magazin ochish o'zi osonmi yo'qmi? Ko'pchilik oson deb o'ylaydi bu narsani. Bu вообще был момент, bu narsa urf-odatga aylanib ketdi. Вот hamma internet magazin qilamiz, yo'q-yo'q, как бы да, oson deb o'ylashadi ko'pchilik, lekin asam jiddiy jamoqa emas. Vlajeniya bo'lishi kerak. Ko'pchilik o'ylashadi, bunga pul kerak emas yoki boshqa kerak emas. Normal vlajeniya bo'lishi kerak. Men turgan joyda men hozir aytdim-ku sizga, magazin bor, hamma tovar bor, lekin просто так 1,5 million tug'ib oldim, почти. Буквально 2-3 kun oldi. Yana tovarga? Да, texnika tem bo'ldi. Texnika arzon narsa emas. Shuning uchun bu yerda как бы нормальное вложение qilish kerak. И o'zingizning magaziningiz bo'lsa, birinchi ochirib yaxshida. Keyin уже internetga talqat qilsangiz to'g'ri bo'ladi. Ну, birdaniga chiqib bo'lmaydi normalni ustiga. Bitta-bitta lestnitsa bilan chiqish kerak. Вот, а многие пытаются сразу прыгать томге. Nech pul ketadi bitta magazin ochishga? Taxminan. Ot idora. Normal magazin ochaman desangiz, agar 1 million spokoyni ketadi. 1 million ketadi. Bu tovar mavarlari bilan. Tovar mavarlari bilan 1 million bo'lsa, agar normal magazin ochasiz. Nima maslahat bergan bo'lardingiz? Mana masalan, hozir kimdir 1 million puli bor, internet magazin ochmoqchi. Agar tayyor bo'lsa, agar yugurishga tayyor bo'lsangiz, agar shu bilan konkretni zanimatsa qilishga to'da. Agar yo'q, просто tikib qo'yaman, magazin ochib qo'yaman, o'zi ketadi desangiz, agar lucha надо посмотреть ещё что можно открыть. Нима ошса бўлади, яна кўриш керак. Нимаки bu bunaqa biznes emasda, что ochdingiz, bo'ldi, sizdan chiqdi, o'zi ishlab ketadi. Yo'q, qoningizni ichadi bu. Instagram nonni yeyish qiyin. Instagram bilan ishlash именно как бы да. TikTok bor edi, osonroq edi. Bunoqa raskruchivalesiz. Вот TikTokda mana shunaqa narsa ishlagandi. Ko'pchilik shunday olib, shunday reklama qilyapti, sotilyapti, lekin Instagramda bu narsa bo'lmaydi. Instagram много вы требует. И pul tikish kerak Instagramga har doim. Masalan, Wildberries, Ozon shu narsalarga ham kirib sotasizlarmi tovar yoki yo'qmi? Yo'q, u narsalarga uncha qiziqmadim. Men сравнячем тем, что men ishlayotgan pulim, u narsa menga даже qiziq ham bo'lmagan. Yo'q, u yerda ham shu tovarlaringizni sotsangiz bo'ladi-ku. Da, bo'ladi, lekin bunga kirishib ketib, unga ham vlajitsiya qilish kerak-da. Men masalan, agar men hozir Instagramda advokat qilib o'zimni agar polni azonga uradigan bo'lsam yoki Wildberries'da, masalan, meni bu yerda topadigan pulim qop ketadi-da, u yerga o'zimni marosh chiqarib yurishim kerak bo'ladi. Lekin bu yerda намного я лучше зарабатываю, чем какой-либо Ozon и Wildberries как бы, да. Bu ham o'zidan o'zi bo'lmagan, bir xudo nazar qilgan bir joyi bordir. Ko'p qiyinchilik ko'rganmiz hayotda, masalan. Hayot shunaqa burnimizni ishqalab qo'ygan yerga, что chidaganmiz, keragidan ortiq chidash kerak ekan. Sochingiz oqarib ketgan. Keragidan ortiq chidaganmizda qiyinchiliklarga. O'shani может nagradasi bo'lsa kerak bu. Masalan, biron joyga borsam yoki biron nima olsam, agar pulidan o'ylanadigan joyim yo'qda. Allohga shukr. Yo'q, so'lasiz. Da, конечно. Keragidan ortiq qiynalgan, ну, joyim deyapsiz-da, misol. Qanaqa moment вот shu narsani tushunganman. Da, qanaqa qaysi moment? Bu narsa, bu narsani ko'pchilik menimcha ispitivat qilgan o'ziga, hayotiga,
Manımça sizde yan bugün. Şu, bilet, все как бы да, уже нереально бунака. Ну, bizde şuna kadar bugün, птица фабрикамыз бугун. Озумыз тагини тозалаганбыз. Прямо вот. Шунапсыз? Мешокка алып, озумыз нима кылганбыз. Жойу бугун, бу жерге келип, мана масалан, огыр иште иштеп, чарчаганыздан даже керек болсо холодильникте уклаганмын. Шунапсызбы? Чарчоодан. Jonizdan o'tib ketgan darajada charchaysiz hamma narsadan как бы да уже задолбался уже ish musofirlik ham ish ham jonimga tegib ketdi deysiz da o'sha payt ko'pchilik zdavatsa qilishadi qiladi-da ketib boraman nafsu deydi-da O'zbekistonga ketib boradi qaytib yoki mana shu momentlarni o'tganman просто морально odam charchaydi-yu o'sha narsa bilan boruvchi qila olish kerak-da odam o'sha narsani yengish kerak как морально duhovno zdavatsa qilmasligi kerak-da Вот керагидан ортиқ мана всё предел пиздец мана заебат бўлдим мусофирликдан дейсиз-ку ёки ўша ишдан ўша нарсани переживат қилишингиз керак ўша нарсадан ўтишингиз керак ўша нарсага чидаб тура олишингиз керак туриб беришингиз керак мана бир неча марта шунақа бўлганман жонимдан ўтиб кетган жойда ҳам энди ёнимда акам шу ерда дадам шу ерда қўллаган қувватлаган шунинг учун балким биз енганмиз бу нарсани буни ҳаёт сутоми дейдими энди билмайман нима дейди Lekin ana shunaqa momentlar hammada bo'ladi-da. Mana shu narsalarni yengish kerak haqiqatan. Qanday? Realni mana chidash kerak, chidab berish kerak. Demakki, prosta ta hamma narsa bo'lmaydi. Shunaqa bo'lgan mana masalan, men 1400 rubl oylikda xolodilnikda ishlayapman. Boru, ish og'irligidan shunaqa ishlardim. Mani ishimni mandan keyin 2 kishi ham qila olmadi bu yerda. Ishonasizmi? 2 kishi ham qila olmadi. U Qo'lni mushaklari tortilib yurakgacha bergan dedi. Shu darajada charchaganman, lekin men ishlayapman. Tom meni olib vakhodnoyga yuborishmadi o'zlari, men chiqmadim ishdan, tushunyapsizmi? Shu darajada. Мне надо работать, как бы, да, вот ishlayman men. Ради чего? Shu будущее. Ну siz baribir shu xolodilnikda ishlab boy bo'lib ketmadingiz-ku? Da. Bitta narsani aytaymi? Ну, men ishlardim. Quloqimda naushnik Man nimanidir o'qiyapman. Birinchi ochirda o'qigan narsam bu не обязательно biznes haqida yo boshqa narsa haqida. Men Rossiyaga keldimmi? Men просто tushunganman, что men agar rus tilini bilmasam agar hech qayerga bormayman, hech nima ham bo'lmayman. Balo ham bo'lmaysan deydi-yu bizlarniki. Shuning uchun birinchi ochirda rus tilini o'rganganman. Ikkinchi ochirda polностью psixologiyani o'rganib chiqqanman. Odamlar bilan muomala gaplashish, как бы да. Uchinchi ochirda уже biznes kitoblar qanaqadir trening emas, sotiladigan yoki sotadigan realni kitoblar yordam beradigan kitoblar filosofiyasi shu biznesni. O'shalarni suati bilan tinglaganman. Suati bilan 12 soat hamma ishlab ashula eshitib o'tiradi-yu, hammaning vaqti bor-da. O'sha vaqtingizni 24 soat 12 soat ishlab turgan joyingizda o'sha vaqtingizni 2 barobarga oshirish imkoniyatingiz bor-da. Ham o'qiysiz, ham ishlaysiz. U hech ham zarar qilmaydi. Nimaki siz qilayotgan ishingizni, har kun qilayotgan ishingizni bir joyda, производство, zavodda ishlayapsizmi yoki boshqa. Lekin miyangizda u narsa o'qib yotadi, asosiy miyangiz u bilan ishlaydi. Polis vazifani bajaradi faqat, tamom. 2 barobarga oshiryapsiz vaqtingizni, to'g'rimi? 1 yildan ziyod ana shunaqa o'zimni ustimda ishlaganman. Вот бу чисто по секрету можно сказать или просто вот от души ма хамага тавсия берам, ачыкчасыга айтам. Кимлерде ишкансыз ошо пайт? Брайан Трейси, Наполеон Хилл, Алексей Яновский, Трампны ам даже китобларын окуганман. 3 марталап нима кылганман, эшиткенман. Окум, окумайман, мана сабырым жетмейди окуш. Мана хозир хаммага вот окуш масаласын ам Mana shu o'qish haqida gapiramiz, a? Давайте. O'qishni men yomon ko'rganman maktabda. Kitob o'qishni. Maktabda. Aha. Umuman o'qishni yomon ko'rganman. Umuman mana haydab yuborishgan darslardan. Men kollejni umuman bitkazmagan desa ham bo'ladi, как бы, да? Nima uchun u yerda siz birinchi ochirib tushunishingiz kerak-da, nima uchun o'qishingiz kerak? Doktor bo'lish uchunmi? Yoki militsiya bo'lish uchunmi? Yoki qanaqadir sohani egasi bo'lish uchun o'qiysizmi? Siz o'sha sohani yaxshi ko'rsangiz, mehringiz bo'lsa o'sha sohaga siz o'qiysiz. O'sha sohani o'rganasiz, to'g'rimi? Men biznes sohasida o'qimagan-ku u yerda, to'g'rimi? O'zbekistonda masalan, ili boshqa maktabda o'rgatmaydi-yu bizda biznes sohasini. Siz bu maktabda geografiyani, ну, fundamentalni znanie desak bu narsani, hay, bu narsani bilasiz, unga rahmat, как бы ko'zingiz ochiladi, hayotni ko'rasiz. Lekin siz uni yaxshi ko'rib o'qimaysiz-da. Yoshlikdan mehrim bo'lgani uchun men biznesga, men aynan mana shu biznes sohasini o'qishga o'zim qiziqganman, yaxshi ko'rganman. Siz bitta qizni yaxshi ko'rib qolsangiz-da, sevib qolsangiz,
Вот состояние қанақа болады? Ухлайсыз ҳам, ошаны ойлайсыз, турсыз ҳам. То добиваться қигунча сиз постоянно калезда болады. Ҳами йўқми? Вот 100%. Йо, йўқми? Ҳамада бўлган-у. Мен бизнесга шунақа бўлганман. Вот чисто вот ухласам ҳам, турсам ҳам ашу. Мактабда яхши ўқимагансиз. Китоб ўқисизми ўзи? Аудио книгаларни эшитаман. O'zimga kerak. Endi qarangda, hozir hammaga da bu chiroyli gaplar tuyulayotgandir. Yo'q, men qarang, men u unaqa Falkenstein degan nima emasman, trening sotadigan yoki pul uchun gapirmayapman, как бы, да? Men o'zimning hayotimdan kelib chiqib, hozir buni eshitsangiz agar gapirib beraman. Qaysi moment ishlayapsiz, xolodilnikda qiynalyapsiz, hammasini tashamoqchisiz. No, какой момент вот шил и siz успехга qarab ketdingiz? Успех уже чуняпсыз, манда получается, манда ухтя. Давайте вот так. Хеч качон, просто вот раз и успех бумайды. Хеч качон бумайды. Согласен. Бумайды. У лотерея булышы мумкин. Йоки, булмайма, канака. И то лотерея была. И то. Или инстаграмда звезда боп кетса болады, ану, миксиондан качонлар деп. Ну? Башкачасы ке бумайды. Раз. Где вот этот момент? Нету такого момента. Потому что шаг за шагом. Масалан, ишлаганман, уже я понимаю, что-то надо делать, как бы, да, пуль накопил, озгина пуль ягдым, масалан, битта нарсаге влажит кылдык, мошинаге влажит кылышы бошладык. Ошондан битта, икта, учта, тортта, бешта, алтыда, онта кече чыгарып, даже уша онта мошин борлигиде ма ишлаганман, уша производствода. Мошинда 1000 рубльдан алып кетсе, 300 000 алып келеди, лекин ма 35 000 айлыкта ишлаяпман. Уша коркуу бар хозу, хаманы гюрагидеги коркуу, ишимни юкатып койсам, аш коп калам. Как бы да, ko'chada qolib qolaman. O'sha даже 300 ming доход kelgunigacha o'sha narsa mana ichimda bo'lgan. Keyin уже mashinalar bilan upravlyat qilib bo'lmagani uchun, ish уже xalaqit bergani uchun u yerni tashlab chiqib ketganman. Endi yana bitta savol tug'iladiki, mana qarangda, ishlayapsiz. Qachon tushungansizki, menga mana shu napravleniya kerak yoki mana napravleniya tanlashga-da, misol eng qiyin narsa shu. Mana masalan, hozir bizni ham kimdir ko'rib o'tiribdi, stroykada masalan, vagonda, men o'zim vagonda yashaganman. Vagonda bizni ikkovimizning intervyuimizni o'zi ko'rib o'tiribdi. Va misol, yig'ib qo'ygan kelin 100 ming yoki 200 ming puli bor. Lekin ish o'ziga yoqmaydi. Vot audio knigalarni biladi, hammasini eshitib chiqqan, kitoblar biznes haqida o'qigan. Bitta narsani aytaymi? Yo'nalish tanlang. Yo'q. Ha, to'xtang. Agar audio knigalarni o'qisa, dostatchna mabukalga yetib kelsa, pishsa miya ideya topishdan to'xtamaydi, ishoning. Vot yursa stolbani pul qilib o'raman degan darajada kelib. Ideya ko'p. Kalla. Da, shunaqa bo'ladi. Yo'q, ha, ideya ko'p. Asta-asta eng maydasidan boshlasa bo'ladi. Luboy, masalan, hammani o'zini sohasi bor-u. Endi stroykada deyapsiz, stroykada ko'proq prorablar zo'r pul topadi. O'shani yo'lini ko'rsa bo'ladi. Stroykani biznesi u 100 ming, 200 ming, 200 mingni pisar qilmaydi ular. Stroyka masalasi kelgan, lichina manda qanday bo'lgan? U shart emas-da, misol, pul oyoqtaydi yotadi. Вот реально, stroykada metalon bilasizlar, короче. Gapimda emas, men просто hozir qo'yityapman. Вообще, manda stroykada oddiy ishchi bo'lib kirganman. Sekin-sekin brigadir bo'lganman, brigadamni yig'ganman. Pul qilganmi, oxir kidat bo'lganmi? Endi siz o'sha payt bilmagansiz, shu blogger bo'lasiz, to'g'rimi? Yo'q, endi keyinchalik parallelni blogerlik ham qilganman. Qiziqish bo'lgan. Nu. Vot har bitta odamning o'zini ichida qiziqishi bo'ladi-yu. O'shandan hobbisi. Hobbi. Vot hobbi kimda qanaqa bo'ladi endi, как бы, да? O'shandan kelib chiqib o'zini kasbini topib ketadi deb o'ylayman-da hayotda. Основной hayotni o'zi o'rgatib qo'yadi kerakli narsani i nima kerak bo'lsa agar qanaqa informatsiya men сразу уже kerakli источниклардан topib olaman bu narsani. Если мне надо, я если чувствую bitta narsani sezsam, что mana shu narsa menga yetmayapti, znani uni любым путём ma u narsaga добиваться qilaman. Agar bepul iloji bo'lsa bepul, agar pul to'lash kerak bo'lsa pul to'lab ham qilib olaman. Вот. Просто так по кайфу, а у мияга pul tikish kerak ekan deb, ha, Hasanga, Masanga qilmayman-da. То есть разумные, разумные вложения, разумно. Разумные вложения, да, а так мне осе хаманарсы бепул бор, бор, а. Хаманарсы бесплатно. Топса болады. Ма даже больше вас скажу, мана бу Гусейн Гасанов мышление миллионера кылып сотту, торумы? И подобие хозы сотылаткан продуктлар, балким улары ямон көрөр мана, лекин хаманарсы интернетте бор. Абсолютно. Бесплатный источник, да.
Da, balkim bor qanaqadir nimala işte ula taxlab chiroyli qilib padacha qiladi, lekin hammasini mana shu mishlanim, men uni spetsialni sotib oldim nima upakovat qilganini ko'rish uchun. И ikkita seriyasini ko'rdim. Это всё, что уже было сказано, прочитано. Ma o'qib chiqqan narsalarim, mana masalan siz 6 soat kitob o'qimaysiz-da u yerdan qanaqadir slatki joylarni terib-terib-terib va buni tort yaratib qo'ygan, tushundingiz? Uni palatsenni tushunsangiz, agar kitobini o'qisangiz u narsani, u вообще boshqa narsa. Ну, siz tushunasiz-ku, bu chista pul qilish uchun qilingan produkt. Chista pul qilish uchun qilingan produkt. На самом деле, знание beradigan narsa bu просто так bir soatlik narsa bo'lmaydi hech qachon. 5 soat, 6 soat kamida. Bitta kitob o'qiysiz masalan, eshitasiz yoki. Так что imkoniyat cheksiz. Pul to'lash kerak emas, pul kerak emas imkoniyatga. Biznesga ulashish qilishga pul kerak bo'ladi faqat. Uy sotib oldingizmi Peterda? Da. Men bilaman sotib olganingizni. Borib ko'ra olamizmi? Birinchilardan siz bilasiz. Da, borib ko'ra olamizmi? Xudo xolasa. Ketdik, borib uyni ko'raylik. Ketdik. Ketdik. Musofirlar uchun foydali reklama. Nima uchun aynan musofirlar uchun? Hozir kim Rossiya shahrida bo'lsa, ну, bilasizlar. Hujjat uchun kirdi chiqdi qilishimiz kerak. Yez viz deyiladi. Masalan, yez vizni ikkita yo'li bor. Bittasi mashinalarda, ikkinchisi samolyotda. Maslaga taklif qilayotgan variantim bu samolyotda. Juda ham oson va qulay. Nima uchun hozir tushuntiraman. Birinchidan, mashinada kirdi chiqdi qilish narx-navoga keladigan bo'lsak. Hozirgi kunda Sankt-Peterburgdan Qozog'istonga kirdi chiqdi qilish 8000 rubldan 12000 rublgacha. Maslaga taklif qilayotgan samolyot to'g'ri sami 8000 rubldan 12000 rublgacha bemalol kirdi chiqdi qilasiz, borib kelish. Ikkinchi qulaylik tarafi bu vaqt. Vaqt bu hozirgi kunda eng qimmat narsa bu vaqt. Mashina bilan 3-4 sutka borasizlar. 3-4 sutkada borib kelasizlar Qozog'istonga. A samolyotda esa 1 sutkada. Farq qarang, nima tarafdan qulay? Birinchidan 3-4 sutka nimadir yeysizmi? Baribir shu pulni sarflaysiz, yana ko'proq pul sarflaysiz. Ikkinchidan, ish vaqtingiz, masalan, 3-4 kun ishlamasangiz, bu minusga ketasiz. Endi samolyotda 1 sutkada borib kelyapsiz. Birinchidan vaqtni yutyapsiz, ikkinchidan ish vaqtingiz shanba yakshanbaga ham to'g'rilab borib kelishingiz mumkin. O'ylaymanki, achievitni nima bilan kirib chiqdi qilish. Sizlar tushundinglar, qaysi yo'nalish, qaysi biri bilan qulay. Так что, Moskva Sankt-Peterburg aviakassalarimizga murojaat qilasizlar, bemalol kirib chiqdi qilish uchun bilet sotib olasizlar. U yerda o'zimiz akkalatto bor, sizlarni kutib olishadi. Borib hammasini chiki-puki qilib yana qaytarib yuborib yuborishadi. Borib kelishinglar 8000 rubldan 15000 rublarga aylanadi. Zato bir sutkada komfortni. Так что murojaat qilish uchun Sankt-Peterburg, Moskva nomerlarimiz murojaat qilasizlar. Xayr sog' bo'linglar. Demak, uyingizga keldik, yangi holatga. Ha? Olgan uje. Olgan. Remont ketyan. Remontni boshlab yubordik, 7 oy bo'ldi-da olganimizga. Aha. Biz hozir qaysi rayondamiz? Sankt-Peterburg, Shushari. Shusharida. Da. Shusharning o'rtasida. Da. No, shunday kirishda birinchi. Birinchi domlardan. Da. Bu endi yangi qurilib, topshirilgan, hozir remont ketyapti. 2022-yil bu uy topshirildi, o'sha yilning o'zida 2021-22 topshirilgan. Ha. 22-yil olgandim. Hozir odamlar yashayaptimi bu yerda? Ha, o'sha pashta to'lgan. Ketik ichkariga bir ko'rsatasiz. Sina. Ustola ishlayapti. Ustola ham begona emas. Ustola kim? Ustola o'zimizni bola. Surxondaryolik. Da. Akbar. Aytaman men sizga. Kimligini. Zo'r. Nechinchi etaj? 10-chi etaj. Nimaga uncha baland? Ya bala bir şey, 23. etaj bulsa 23.'den olardım. Ha? 13 etajlı iken de olumda. Şurası gerek, hani ket, kirlenç. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Hormayla. Salamu aleyküm. İşler böyle yaptı mı? Salamu aleyküm. Kayfiyatla, sağlıkla. Subo, kaçın hepsi mi? Maladez. Ver kanak kona. Ver kuhni. Ama zaman konuni. Tak. Vitişke bor. Bana. Ha? Havas konu, vitişke bor. Kanyaşla.
Hani? Design hall üstüresi var kılınken. O hall. Korsa buladı mı? Bu hall. De. Kırışta. Eşikten kırışta. Da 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 da. Hı-hı. Bu prekoji. Del şirkete buradı. Aha. Elektrikçisi aslında ki cüdeyem kop. Valla anca işleşti. Bu cezal. Da gazetin. Şunu şurada stille buladı. Ha, kudu şuna kadar stille buladı. Bu bana. Bu kamera rasımları yani ekran kaç kuramız? Ekranda. Bu spalne. Da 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 spalne. Bu vanna. Vanna. Yani kaç yonga tüver tahminen bir? Remontu. Bunu Akbar Jon'dan sonra çıkıyor. Akbar remont kaç yonga geldi? Betri klub az o suç. Begona kına yapacağız ya dozumuzu. Da, karınçta. Çöyse özümüz gele kuşarsan. Da, da, da. İnsofli. 90 kvadrat metre. Yakşı. Elektrikçisi sponuştu kılındı. Santechnikala kılındı. Uje patologlarını yasap çıkış yaptı oldu. Özeyin kıyını şu elektrika santechnika. Bunda pul ayamadı. Yo yo, normal. Ne iç pul geçti kvartiri? 90 kvadrat metre. 90 kvadrat metre ma ogen paytı. Kaçı? 7 oy, 6 oy bugen bu sayger. 175 bin dolar atrofı da. Dolar gelger. Dolar. Kama düşünün şu için. Bu yerde rubel 10 milyon rubel idi bu şapay. 10 milyon rubel. 10 milyon rubel. Şuna da sumadaydı ha. Şunarlı. Remont kaçı? Kaçı kete adı tahminen? Hazırki kumda. Bana şu hazır turuşu uje. 500 binge uje düştü. Причем шпаклевкалар қилинган эди олган пайти. Ага. Электричество ҳам частично қилинган эди. Лекин биз ўзимизга поддел бошқатдик. А, чисто мана шу грязный работаса ҳали тугамасдан ўша 500 минг кетиб бўлди. Кетди. Ҳа, бу квартирага. Энди у ёғини ўз қанча тусаз кетади? Яна 10 миллион тусаз яна кетади. Да, 10 миллион тусаз 10 миллион кетади. Шунақа. Лекин планда қанча? Неч пул латқиш? Энди худо ремонт, мебель, ҳаммаси. Энди худо билади. Мен масалан, мен биринчи квартираны биринчи марта биз квартира ремонт кряпыз бу жерге мисалан мен билмайман я доведу до того уровня чтобы шу от души киргенде ҳама нарса бўлсин и чиройли бўлсин ошанга қанча кетса кетаверади билмайман қанча кетади нима етишмаса ҳамасини оламан устога ҳам бошқасига ҳам меблини ҳам ҳамасини қиламиз чиройли бу хона қанақ хона Bu konu gazetini, bu eşik demontaj buldu, bunu katlara okulduk, prostransı. Ama bak içki neydi? Ben koklayma, kırgende, çıroylu bir prostransı katı buluşu için. Verdi eşikle buna koçuladık olmaz mı? Razdvijnoy bo'ladi. Razdvijnoy bir tomonlama ochiladi. I mana bu yerda divan, nimalar, endi televizor, gostinnik. Uje hamma narsa atmetka qilingan. Hamma narsa bor, joy-joyiga qo'yilgan. Joylar, hamma narsa tayyor. Patolog nima bo'ladi? Natijnoy i mana kor bilan yasab chiqaryapti hamma yoqdan. Mana bu tomonlari qaranglar, patsvetka. Bu patsvet. Mhm. Patsvetkalarni ham endi harakat qilamiz, har xil rang bo'ladigan qilib, nastroyniga qarabdi. Va mana bu karniza tagi ham patsvetka, o'rtalari ham patsvetka. Mana bu o'rtasi endi natijnoy bo'ladi. Eng chiroyli polchi. I nima? Cho'pli pol qilamiz. Pol kvarts vinil degan material chiqqan ekan hozir. Mana Linoleum yok ki bana bu parketlerini yaşı kurmayalım. Kafil bulmaydı ünlü içine bak. Şunun için bana bir yerde. Toplu pol kılamız, kvart vinil. Komnatalarını kvart vinil kılamız. Pol neyse, pol üstü kafil buladı. Sanuzlarla iki oyam kafil, kuhne kafil. İkte sanuzlu. İkte sanuzlu. İkte sanuzlu. Bir tanesi düşünecek hoca tona, ikinci tam hoca tona tam. Vanna. Vanna. Ha bu kona çi? Bu kona yana bitti konamız, o detki kona. Demek 3 konalı kvartire, 90 kvadratlı metre, 10 milyon rubel, yana 3 milyon tahminen. No, plus minus kamide rastladılar. Balkoncu. Balkon, buna stiklevat kılınladı, oje hemen arsa sikeyen, gelip ustanovka kıp ketişi koyan fakat ben diyeyim. Bu yer kak kladovka, kak balkon, prosto çıkıp nafas oluşki. Kahpa içeri koncu oydu. Da. No, vidan bor. Da. Agar 20-chi etaj bo'lsa, vabshe dahshat bo'lardi-yu, bu 10-chi etaj. Aha. Endi bu kvartirani qanday dizayn bo'yicha qildinglarmi? Dizayn bo'yicha ishladinglarmi? Bu kvartirani o'zi remont bo'lishi planda o'tgan yil 22-chi yil bo'lib bitishi kerak edi bu kvartira. Mm-hmm. Situatsiya yaxshi bo'lmagani tufayli men ikkilanib turdim. Mm-hmm. O'rtada xay restoranni ochib oldik-ku. Bir spalni uje. Ну, уже ma ko'rdim, что все равно qilish kerak va shu narsani. Xochitsa vot kelasiz, o'zingizni uyingizga sobstvenniy domashniy uyut как бы да, maza qilib dam olasiz. Rossiyaga necha yildan berisiz Rossiyada? 9-10 yil bo'ladi. 9-10 yil bo'ladi. Shu paytgacha faqat kvartira remont qilgansiz-da? Ha? Da. Siz kvartira
birinchidan evigidna menga как бы да вложение bo'lgan куда вложить как бы да не до квартиры ну любое время сотып алса болады да нақ пулны любое время любой жерге ташласа болады холасыз мысалан просто алып қоясыз өлдіріп оны ёки в недвижимость недвижимость надежное вложение или бизнес кета ну тықасыз как мақсат недвижимостьке тығып қойып қазір да яшаш ну яшаймыз зато недвижимость өзіміздікі сотшы не атыо ну как инвестиция пультықы мысалы қарағанды вақтан кейін сотшы жоқ Ozi Rossiyada bu iş bu narsa уже qiyin iş berishi. Потому что недвижимость tushdi narxlari. Shuning uchun ko'tarilishi hali не прогнозируется. Shuning uchun. Chisti o'zingiz uchun kvartira. O'zimiz uchun. Chisti по кайфу. Hozir qilyapsiz? Hozir qilyapmiz. Yashash uchun. Yashaymiz. Keyin yana bitta bir dala hovli qilamiz shu yerda dacha qilib katta. Ya'ni o'zbekchilik shu yer, dacha shunaqa kichik. Qanaqa bo'lsa zo'rda. Mol qo'yib bo'lmasa qiyin-da. Qo'shni bo'lamiz. Dacha bo'lsa yegara. A, O'zbekistonda-chi? O'zbekistonda ham bor o'zimiz. Uy bor. Ha, uyimiz bor O'zbekistonda ham. Katta qilib yasab qo'yganmiz, dahshat qilib. U yerda o'zi kim yashaydi? Hech kim. Hammamiz shu yerda. Hammamiz shu yerda. Hammamiz shu yerda yashaymiz. Mana shu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Masalan, o'z, nu ko'p o'zbekchilikda shunaqa narsa bor-da, kelamiz, belgi o'zimiz ijarada turamiz, lekin O'zbekistonni danglama uy quramiz, lekin u yerda hech kim yashamaydi. Mani sluchamda shunaqa. Mani sluchamda shunaqa. Biz oilaviy shu yerdamiz. Lekin endi ko'pchilik bu yerga kelishadi Rossiyaga uy, dala hovli uchun, mashina uchun, to'y uchun. Endi o'zbekcha klassika bu. Uy, mashina, to'y. Yo'q, to'y birinchi. Ya, baribir endi uy bo'lmasa to'y bo'lmaydi-ku, bolalar baribir ishlashadi. Birinchida men uchun har doim biznes bo'lgani uchun. Как бы Сёмнида ham yashaganmiz bu yerda i hozir ham yashayapmiz. Xudo xolasa endi mana. Malades, tabriklayman yana bir marta. Yozilib olsin, bunaqa kvartiralarni yana bir o'ndan oling. Nasib. Sigda za. Atapanku. Bu yerda endi ko'rsatishimizni bu narsalarni maqsad motivatsiya. To'g'rimi? Odamlarga motivatsiya. Da, da. Почему нет? Bolalarga как бы ko'pchilik Rossiyada ishlaydi-yu. Hammani dardi shu, как бы oilamni boqay, uy joy qilay, mashina olay deb shuncha. Hozir mana qarangda, yangi ochgan bizneslaringizdan bittasi bilan hozir borib ko'rsak. Mana choyxona ochdingiz yaqinda. Da. Qanday ketyapti ish vobshe? Yaxshi ketyapti, xudoga shukr. Normalmi? Da. Birinchi oydan pribildanmi yoki xulas? Hammasi yo'g'iga. Davay, choyxonaga borib gaplashamiz, da. Hammasini ko'rsatib, choyxonani o'zida konkretni gaplashamiz. O'zam do'stlar, hozir mana uydan to'g'ri choyxonaga boramiz, bu yerda o'tirib gaplashamiz. Bildim. Ketdik. Bismillah. Geç geldik. Hani? Bir de adres kanaka. Ulitsa Narodni, dom 4. Bana şu üçüncü etaj. Aha. Bizdeki. Vallahi turş. Kaç bölü açılgan ne? İki oy bölüldü. İki oy bölüldü. Gittik içkerge, içkerge yapacağımız. Bu reklamamızda hem bir abnamit borçumuz kireyim edeyim hem de. Mı atkırılız. Da? Da. Köpçelik şu reklamanı hem körüp kırıyaktı da. Ben şimdi bu şu yerine odamları. Bunu ana ulan kıyan, tanı sezdik ha. Rahmonov Production. Ali degen bula. Kirin için. Bu tepeye mi koyduylar ha? Bu yerde napravlayışı. Aha. Bu bizim toçkamız bu yan. Bu yan sizler toçkayla? Aptevik numara edinden hemen sotulsa ama şu yerde haması bor. Kelip yerden op gitse hem bulat ha? Kanyaşlar benim Allah'ım hama narsı bor dedi. Ve ben hiç ben şu... Dercatil'den yemediyiz. Yolçumadım. Yaxshi dirijatel keyin olaman. Xudo xolasa. Sizlar hamma narsa bor bu yerga kerakli. Tushunarli. Parfyum, marfyum, podarkalar. Shu qancha olib keladi bir oyga shu tochka? Bu jamcha ko'p olib kelmaydi. Qancha? 150 ming olib kelsa. 150 ming. Normal 2 ming dollar. Demak qarang, liftga ham o'xshirib tashladinglar. Da, bu ham bizning reklamamiz. Aha. Ichkarisidan ham bor. Uchinchi etajga ko'tarilamiz. Nima bilan ham chiqsa bo'ladi? Eskalator. Eskalator bilan ham chiqsa bo'ladi, bemalol. Nima chiqsa bo'ladi? Konechno, konechno. Nechigacha ishlaydi zavod endi? Soat 11 dan 10 dan desa ham bo'ladi, ertalab o'sha qovurda 10 da shu yerda bo'ladi. Soat 10 dan kechqurun 11 gacha. Qani kiringchi. Bismillah. 3-chi etajga ko'tarilamiz. Thank you.
Hoş geldiniz brad. Çayxana plov uz. Da. Selamun aleyküm. Havak, yaxşı mısınız? İşləriniz? Rahman, özləriniz yaxşı. Sağ olarız, təqiqətli, bilə. Samı, glavni rukavaditil. Şahboz otaları bilə. Yaxşı mısınız? Rahman, təqiqətli. Sağ olun, təqiqətli. Yaxşı mısınız? Selamun aleyküm. Sağ olarız, təqiqətli. İşlə bilə yaxşı mı? Nəmə gəmpi özlü? Zeyrik mi yapsın? Tamam, söyler mi? Kafi o. Şimdi bir aylanı mekman koyup geldik de. Şaştık çılanı, asaç mı koyduğunuz? Şaştık birini tallam, zakas kılınıyla da. Menü de yani boru. Zor, zor. Tanı kere içi yok. Kapı yok, gitti. İşler de yakışır mı? Zeyrik mi yapsın? Olur. Tanı, işler yakışır mısın? İşler böyle yaptı. Zor. Atmosfere bomba. Вообще. Kaçta onu oturamıyorsun? Farkı yok. Kayırdan mısın ya? Ama bir de otursayken bulalım. Da. Hozburcu'ya götürüp olalımızı. Kendi subatı devam etmemiz. Yeni karayın da bana kafe masalası da yaklaşaydık. Misal, как бизнес sıfatı da. Сложный или не сложный? Как бизнес sıfatı da uzun kıyınçilikler var. Kim üçündür? Сложныйdir. Da, ben gördüm. Lekin az yine kıyınırken payetimizden buldu. Lekin, man uçun. Cam için slojni de bulmaydı. Bana korgan kıyınçliklerim oldu ya bu takoy, normal. Ne için? Ne için derse de. Ya doğrusu da, hudoge şükür, hudoşuna imkaniyat verip koyuptu, biz spravitsa kılamız. Derse bitesi bulanamaz. Siz, bir yerge ne çıkıp vlajit kıldınız? 3 milyondan ziyot. 3 milyondan ziyot. Bu 3 milyondan ziyot pulu kança vakti akupat kılasın, kaytar bolasız. Benim suluşumda maksimum 5-6 oydu. Maksimum 5-6 oydu. Çıkar olası bu püldü. Gönce çizdi privildi işlep getirdi. Bu haklı senin için. Şimdi uçmokçu bugün adamlarda. Kimdir kafe uçmokçu. Ular ya kanaka maslahat biraz. Bana masalan sızdı. Sızdı bu şey yaptı. Yani bir nece marketing sıfatı da sızdı. Premuşistva borda manda. Manda auditoriya borda. Da. Kalk bir kopçili biladı. Allah'a şükür. Kim mi kop mu uzumuzu radmolarımız var. Vot kim eğer restoranın biznesi kirmokçu bulsa eğer maydar oğudan. Ma eğer auditoriyam bulmasa eğer maydar oğudan boşlayan bulardım. Mesela bitti, ikide, üçte. Yine karayın da, auditoriya da, auditoriya muhum. Auditoriya izbülse siz spros verip taklif veri olas. Lekin lokatsiyam rol oynaydı ki? Cüdayım katıl rol oynaydı lokatsiya. Birinci oçeride eğer siz... Ot lokatsiya talanışka. Parkovka. Parkovka. Joyni keyin o'zi lokatsiya pomeshcheniyani o'zi bir normalni bo'lishi kerak. Masalan, hozir mana shaharda hamma yo'q. Platniy parkovka, ko'p joyga kirib ovqatlanib chiqaman desangiz agar 3000 rubl yana sraf to'lashingiz kerak yoki qanaqadir podvalchaga kirib ketasiz yoki qanaqadir glubinaga kirib ketasiz. Mana shu narsalar bo'lmasligi kerak-da. Bizda masalan, parkovka, pakru hamma yo'qda, juda ham ko'pchilik. Bepul parkovka. Bespletniy, spokoyni bu yerda kirib chiqasiz. Ikkinchidan targ'ovat center ko'zga ko'ringan chiroyli joy, chiroyli panorama bilan. Lekin targ'ov centerlarda bitta minus bor-ku. Qanaqa? Kech ochilib, erta yopiladi. Yo, bizda bunaqa problema yo'q. Xo'sh. Bizda soat targ'ov center 9 da ochiladi. Kechqurun uje 11 da yopiladi. Targ'ov center. Da. Sizlar qanday ishlaysizlar bu yerda? Biz soat 10 dan 11 gacha ishlaymiz. Nu, shu targ'ov centerga qarab ishlaysizlar-da? Da. Yo, bizda masalan 24 soat qilsak ham bo'ladi. Adelni vhod bor. O şehirden dostup bor. Ha, adilini kod bor. Targ'ov centerga biz mana bu danni pomeshcheniyimizga ham 24 soat nima bor? Dostup bor. Любой время kirib ishlasak ham bo'ladi o'zimiz i klientlarni ham qo'ysak bo'ladi. Yon tomondan. Ko'pchilik aytadi, именно kafelarga deydi. На уровне глаз, то есть birinchi etajdan bo'lish kerak, podval ham bo'lish kerak emas deydi. Yoki ikkinchi, uchinchi etajdan bo'lsa bo'lmaydi deydi kafelarga. Usul. A sizda mana uchinchi etajda. Nima deb o'ylaysiz? Bu qanaqangdir qiyinchilik tug'diradimi yo'qmi odamlarga? Bu agar siz chista proxojiy odam o'tib ketadigan odamlarga mo'ljallab ochsangiz agarda katta rol o'ynaydi. A bizda takkak xudoga shukr o'zimiz auditoriyamiz bor. Bizda ayta olamiz radnoylarimizga kelinglar, mana bu yerda biz restoran. Yana bitta narsa bor, masalan, любой chiroyli vid bilan Peterda endi Mosla ochilishi bor, kechqurun belli noch bo'lsa agar masalan, shahar chiroyli juda ham. Shuning uchun 3-chi etajda mana bu yerda panorama bor, bu yerdan даже mana bu mos ochilishi ham ko'rinadi. Tomosha qilib o'tiradi. Aha.
Ну, то есть, үчінші этаж, олар рөл ойнамайды, бемалу? Бизнес лучше да, йо. Ага. А так, умума олып, мамасалан, чисто аудиторияге таянып маз, рекламаге таянып маз, просто оча деген болсам агер, бірінші этажге ошкен болады. Агер сіз аудиторияз бөлмаганы, сіз блогер бөлмаганызды. Doğru mu? Да. Мен блогер маз кө. Мен блогер маз дейді. Фақа қар көп видео шығарады. Қандай блогер? Конкретный блогер. Реклама қылам. Да, бұл қатты преимущество. Мысалы, когда сіз аудиторияңыз бар, и сіз оңға аудиторияңызға сыфатлы махсулат таклиф қылсаңыз, мұнан естественно, мысалы, көпшілік келішеді. Хоп, енді ең қиын бизнеслерден біттасы дейілады. Ресторанный бизнес? Да. Сіз қана қарайсыз шуңа? Yeah. Настолько автоматизированный барасыз шу, именно шу бизнес ес? 50%. Қанчалық автоматизированный? 50%. Да. Масалан, нема қылынға? Система түзілепті, кухниге полностью. Қанаға система? Техкарта, стандарт, оқатлай мана масалан, еш қашуған өзгермайды. Масалан? Бізді масалан, қанақадыр оқатлай бор, оны полностью технологиясы езіп шықылады. Келің ошты олады ған бөсек? Ош. Ош. Масала ош, біріншіден, ошы ең зор поварлы оп келіп, біз технологиясын түзгенміз. Технологиясыға нема кірады, масалан? Суад нечеден бошланып, нече градуске құйылып, нече қанақа рез, нече грамм нема. Қанақа йоқ қойш керек, қанақа күруч, қанчы су. Мана, озы айтшы мүмкін, уверені, Питерде ең зор ошлардан біттасы маған шүйелді. Кстати, озы еп көр ама. Bu narsa en kızığı, kopçili restoratörler korka diyen narsa, Uzbekski auditoriyada bizde uzumuzda şuna kadar narsa ko, pavruket kosa eğer böyle kuhne düştü. Yo, buna kadar narsa bizde yo. Ne oldu? Teknoloji bor, hamması tuzulgen, bir hıl standart çıkadı. Pavruket seyem, hoş özgermeydi. Özgermeydi. Üçüncü koladı. Bir hıl koladı. Eğer slabiro pavruket kosa eğer, o narsa Оның іші бұл ерге төрі кемайды, сразу технология біна ішлейді. Шөйтші, хозы бізді специяны чақыртырып оғамыз, яна Самарқанда ошпазы зорыны. И ұл білады бізді технологияны, өзудан бір нымана қошады, хар күн ұстыда ішлеп, яна күчайтырады. Демек, ол қапты технологический картасыны қылайапсыла? Хозы одамына келіяпті, спрос бор, бітті оқатке, бітті оқатке спрос ю, оқатланы, біз харакет қыламыз, свежі-свежі оқат шықар берішке, түшінепсіз бі? Агер брон оқат кетмай қолептім, оны менюда опташаймыз. Екі мана, уже ма валнасыға түштім, мұнар сана, уже полностью шарит қылапма, кухниген, бошқасыген, ма оле ма үш тур ойдан кейін, өзім шеф болғыр болама. Ош пришли, ош лайманды. Ма ош қылолыма уже. Ага, уже қылолаз. Шпайт кәнче білмарды. Оша стандарт білен, о стандарт білен, любой адам қылолады. Ошты. Конечно. И бір қыл шықады. Бір қыл шықады. Ені қойылген болуы дейді көш шырын болады. Да, поварланы өзің. Настроениеге болуы дейді. Енді қарай, хама нәрсені, настроениеге болуы, настроениесі бұзылген, тұзы көп солы орды, газы пасқы орды, баланқы орды, шынақы нәрсе, да бұя? Аха. Ау ерді норматив бор, чөтке, панорма. Ұннан кейін, яна нема автоматизирі өне? Заказ олы еш, масалан, кухниге шыны келеді, заказны ұрады, полностью кухни. Ну, холодница, холодниге, горячка, И осон болды еш. Айка еғыды. Айка системасын установке қылдей мана, жүдейм осон болды еш. Бұлақы потокны біз ұшыл олмастик, как бі, да? Абсолютті қыл олмастик. Айка болмаса агер. Бұям жүдейм қатта плюс. Вот. Яна не мана айка. А, масалан, официант, официанкаларды регламент бор мы? Қанай мехмону күті ол еш? Да. Нема гапла гапыр еш? Хамасы езілген. Қоғызда бұлаге қанақадыр вақытты сабират қылып. Tərbiyəli suat qılı beləməndə bələməndə. Nəyəndə, sabrəni qılamız düşündürəmən, işlərini çox, çümuk, çün gəni qoladı, çünma gəni çıxı getədi. Haydi, boraman. Eni, mən düşünüşüm ki, bu restoranını Dadayız Boşqar yaptı. Siz öziz qanca vaxt acıratasız, bir gündə? Yox, mən buladı, künü bələn şirdəmən. Buladı, keç qurum, fəqat gelişim məlkən. Parazdım, pa situasiyyə dedi. Otam indi qarab yuradılar, Официантлаге, кинетлаге. Ені ошылгенізге қарып 2 ой бөп қолды. Экономикасыға кесәкді. Масалан, қанай бірінші ойдан қанай бөлді. Мысал, минуске кірдіз мү, плюс мү, маң шын арсала қақыдан ма дей олады? Құдайға шүкір, бірінші ойдан плюстамыз.
Evet. İdensed miyim? Şu uluçayet yani de yakışık bir kitabı yaptı. Yani birinci oydan plus tasız, misol demek arendalarda verdiniz, oyluklarda verdiniz, hamasını verdiniz, yani özgüyem kanakan gidiyor sunmak oldu. Evet. Zarplatni fond kanca bana sana ne iki kişi işledi o sizde? 15 kişi. Berdi 15 kişi işledi. Bu kuhni, ofisant, haması, hama odanı 15 kişi. Zarplatni fond kanca? Çiste restoranlikini soblama gelme, de ki hamasını indi pradavisle bile soblasama gel, 1 milyondan hoşadı da. Çiste restoran şu 1 milyon tagge bu sekereyi de 900 milyon ziyot bu sekereyi. 900 milyon. Şuna bu sekerek. Tahminen. Nu da. Edim ben hamasını birdenige soblab çıkarıp veremem, 1 milyondan ziyot çıkadı broyge, her 10 kunda veremem. Oyunu. Demek karayın da bana hamasını siz açıkçası gladki, zör, konkretni, no, kıyınçilikler hem böldüm ya onu. Kıyınçilikler ağda kaplı. Hayır, de ben o hazır mayet yapmam mesela. O kıyınçilik ben için niçin bu kaplı. Niye açıyorum ben? Korgayım ben. Bundan ziyot kıyınçilikle yem korgayım ben. Ben için niye açıyorum? Lekin nasıl deri de? Uşa nastupit moment bu. Ben şu сложный vaxtla, ну, miyezge çıkıp getirdi bir narsa, boşka buladı. Просто bu narsalarga ben tayyordu moralni. Shuning uchun как бы menga bu qiyin tuyulmadi. Lekin o'sha momentda protsessga keladigan bo'lsangiz agar men ertalab soat 6 dan turib kelib, mana shu yerga sistema qilish, povarlar bilan razobratsiya qilish, muomala qilish ular bilan как бы да и boshqa joylari ham nyanslari bor o'ziga yarasha. Texnicheski buzilib qolgan, masalan, vitishka buzilib qolgan u kun. Celli bir kun men nastalinim bo'lmay yurdi, yarim kunim tomga o'tib ketdi. Nima uchun? Vot hech nima qilmayman, reklama ham qilmayman, boshqa ham tomda yuribman men. Bitishgan. Endi uni qilmasam bo'lmaydi. Odamlar kelyapti, menga masalan uni nimasi emas, shashlikning pribli yoki boshqasi emas, kelgan odamlar shu yerda shashlik yeyman deb kelyaptimi? Yeb ketsin degan maqsadda tushunyapsizmi? Men asabiylashaman, men shu narsa David qiladi, shu odam menga ishonib kelgan odamlar bu javobgarlikni his qilish. Вот, келген адамлар мен шуны жеп кетсин деген маалыды. Лекин иложуну топ кылдык Кудайга шүкүр. Эми келген клиенттерде мына сизде шунакаңга аналитика бар, масалан, возвращаемый клиенты. Масалан, ар бир клиентти яна кайтып келиши. Бар, неч процент? Бу бар, буну мен процентке чыгарып бере алмайм, бу чисто өзүбүз жайдарыча. Ama bu olay pastanın içine. Tanıp kalamam ben, lakin her bittesini bilemem ben. Kim pastanın içeride, magazinge hem şuna kadar. Hamasını isterasını bilemem. Kim magazinge, borgen bu yerge kegen. Hamalarını tanıyım ama. Çok ki. Ya hama çıkıp getirdikken, ama hareket kılamayın. Sonra işte kemçiliği bulmadı mı? Ya, şuna kadar. Hozu oldum da turgen derse bana marketing diye yapsın da marketing ama planım bor. Bizde her hafta bir de telefon oynaladı. Mana bu iPhone o'ynarganidan keyin har hafta bitta telefon o'ynaladi. To есть kelishadi. Hafta davomida kim mana bu hozir vazmirshaymiz deyapsiz-ku, klientlar kelishi, qaytib kelishi. Har kun kelgan odam har kun yozib tashlaydi. Kuniga 2 marta kelsa, 2 marta yozib tashlaydi. Bir haftada bir bo'ladi o'yin. Bir haftada bir nima telefon qo'yaman, yo Samsung yo Redmi. iPhone emas. Endi har hafta hech kim o'ynamaydi iPhone. Har hafta lekin men qo'yaman o'yin. Telefon va shu iPhone yoki Redmi kelib, yakshanba kuniga sabiratsiya qilamiz. Men YouTube kanalim qilmoqchiman. Men bu YouTube kanalimni qo'yib qo'ying, yes ishto. Ashyorda har hafta kontent bo'ladi, o'yin bo'ladi. Xudo xolasa siz bilan osh chempionatini ham qilmoqchi-ku. Da. Endi bu telefon qo'yib o'yin qilishdan maqsad ko'proq klient jalb qilish, to'g'rimi? Endi ko'proq klient jalb qilish. YouTube'ga content bo'ladi, tema bo'ladi bu biz uchun. Qaytida bizda hamma narsa tema yo'q masalan. Siz dashi mashinangiz buzilib qolsa ham tema qilasiz. Любая ситуация, DTP bo'lib qolsa ham, ну, shu xuddi tosh samay как бы restoranni. Shunaqa qilamiz, har hafta keladi bolalar, o'ynaganlar, har kun kelgan klientlar kelishadi. Zato zo'r bo'ladi-da, bilasizmi nima? Nima uchun? Pastayni klientlar yutadi-da u narsani. Ben şeriye gelip avukatlarını yaptı, o yutadı. Yutadı. Zor. İki marta hem yutuşu mümkün. Zor. Köp keseye gel. Zor. Maalesef. Şimdi yine bir mavzuya geldik olmuşsa, köp kafeçilerde muammoş ki, işte uğurlik böyledi dedi. Masallar, ne mi diyorlar? Bunlar da bor mu yok mu? Poburla bu adenin istoria. Poburla bile işleş, ofisantla. Mahareket kınama her bitesi bile muamula. Çıroyli gapirishga, nima qilishga? Agar u o'zini hurmat-izzat doirasidan chetga chiqdimi, u uchun menda yomon odam yo'q. Ko'pchilik
boğuluk da, mesela bütün odamda boğulanıp oladı. Kafe sisteması geldi. Da, da, korkadı. Bana şu odam ha, ketip olsa dedi. Uuu, uzun bazı bir poğurlarını kalası da şuna kanı nasıl bularken de panyatkası, man ketsem agar dabdala, yok ki, lüboy işçi, man bulmasam bulmaydı. Bu yol buladı. Bunlar da mandayan bugün de, vakti de işlegen var, restoranda zor afican bugün. Uçardım boru. Şuna kadar uçardım ama bir de o yürgen afican uçtasının içine kılardım. Ma uylardım, man nizeminiyim. Matashab ketsam dabdalası çıkadı işine. Yok ki başka iş konadayım kuduşuna kadar. İş bir hıl ketedim. Bu sayem bu masayem. Daha kayısı payet kana kadar periyot buladı tadbırkor gibi. Hama işge boğulu. Hama tadbırkor bunar sana buladı. Kana kadar vakit kıynanıp buluşu mümkün. Yok ki başka buluşu mümkün. Eki bu barbara yolunu topadı. O bekorge tadbırkor bekorge yok ki restoran açıp koymaktı. Onge restoran açıp ki aklı yetken insanını bir de power topup koyuş ki aklı yetmedi. Конечно yetadi. Men hozir aytdim-ku, men faqat pravilni podxod qilish kerak. Ana shu narsani bilmaganlar qiynalib oladi. Agar sizda ham shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, agar polni texnologist kartaga bo'lishingiz kerak. Hammasini norma standart qanday qiladi, nima soladi, grammi, vaqti, gradusi. O'shanda o'sha uni gapirish, zamenasi tayyor bo'lish kerak luboyiga. Endi po faktida ba'zi joylari menga alam qiladigan joylari, men endi qancha hurmat qilib, yaxshi gapirib, mandan o'tgan bo'lsa agar men gapirmasdim bu narsani. Hay, men zaslujno всё. Взаимно. А когда men yaxshilik bilan attestatsiya qilib, bunaqa neblagodarnilik qilsa, agar orqangizdan gapirsa yoki pichoq ursa, yoki birovni travit qilsa, ey, qilmay bu ishni bunday qil desa agar. Bunaqa odamni sirrazu yo'qotib yuborish kerak. Qo'rqmaslik kerak. Bo'lsam g'alaba qo'rqmaslik kerak. Конечно. Yana bir savol, oxirgisi. Shu choyxonada o'tgan oyi chisti o'zingizni pribilis. Qancha bo'ldi? To есть oylik, arenda hammasidan tashqari. Shuni aytmasam-chi. Yo'q, aytish kerak. Хорошо. O'tgan oy, значит, 500-600 ming. 500-600 ming. Chisti pribilis. Bu oyliklardan tashqari, arendadan, hamma rasxodlardan tashqari. Da. Normalmi? Zo'r. O'ylaymanki, uspeshni biznes. Yani bir var tabrikleyim ben. Sizge hem rahmat. Korun oç oldu. Padrişki uçun. Gafi ol. Abdüşşey, Rustam Akyam'ı ben cüdeyem hürmat kılama. Allah'ı da ayıtı butmasam bu meydan. Meyki Rustam Akyam, kardoyim. Noldan talçok veredigen insanlardan biri. Ben bu Aptavik'ni oçkanımızda hem birinci talçok verip, yordan verip, reklamalarge, animalarge, uzunu maslahatını aynamagen radnoyu bırakın. Gafi ol. Ben kurtsam mı? Küçeysem, özümüz gülak küçeysem. Abdüşşey. Ye ana hoş geldik bu. Ana o. Ya jidin de kut. Hoş götürme boş. Kanka. Vale. Vale. Bismillah. Hey. Samarkandcha osh bar bir topda. Aynan, marshu oshni endi ko'p joyga oshlaysiz. Nima deysiz? Nakonmi? Cho'p, o'sha texnologiya bo'yichami? Ya, bu chisti. O'sha aytib o'tganimdek, plov uzun texnologiyasi bilan sami topovi texnologiyada qilinadi. Standart bo'ladi-da, mashu. Güzel. Operatörler, öteliler sana bunu tiye oluyorlar. Şahboz, o zaman hayran da, ne mucu buna formada ötürüp duruyor. Hoş yedik ki, yaktan üstüge. Kulası reklamlı rolik olduk. Tagi'de hoş üçü reklama olduk. Hali hiç kim buna hoşunu reklama kımaktı. Çaykana plovuzunu, reklamasını. Ve reklamlı rolik olduk. Şimdi burada soğuk. Doğrusu Aysam için keçke kopuk ettik, soğuk. Şürücüğüm bu boş giyimlerde, çaponlarda ötürüpüz, bu normal. Bak, maza kıldım çaponga. Şahboz. Oo. Bana videonu görüştük. Elim asızı sağ olun. Bana San Petersburg. Dünyanın güzel şaharlardan bittas. Ne mucu aynen şu yerge geldiniz? Ne mucu bir yerde business kıl yapsız? Takdır şu yerge otu organ da Uzbekistan'dan. Ne mucu bana Moskva yemez? Yo, bu yerge birinci otam bile akam gelip işleşken. Bana mende 18 yaş getirgenden ki otam akam şu yerde bugün tufaylı mı? Şu yerge keken mi? Barbar uzumuzdikiler bile mesela öyle bile birge bulsa yakışıdı. Oğlum bana Moskva maçta, Moskva'da pul katta ne mucu bir yerde business? Yo,
Bunlarga Sankt Peterburg juda ham yoqadi. Odamlar spokoyni, bo'lib spokoyni shahar. Sankt Peterburg. Da. Moskvada men bo'lganman bir necha marta. Pashti har oy boraman. Dvijuha zo'r, prodvinutiy gorod tosh, lekin bilmayman, menga Moskva uncha yoqmaydi. Lekin baribir niyat qilganman, Xudo xohlasa. Moskvada ham bir biznes qilib qo'yamiz. O'zimiz o'sha yerda yashamasak ham, bitta oyog'imiz o'sha yerda bo'lsa yaxshi. Tushunarli. Balkim Peter'da do'stlaringiz ko'pligi uchun balki siz Peter'dadirsiz. Do'st masalasida gaplashaylik. Xo'sh. Hozirgi kunda do'stlaringiz bormi? Yoki do'stlardan pand yegan joyingiz bormi? Birinchi ochirib men aytishim mumkin, mana eng yaqin do'stim bu akam, otam desam to'g'ri bo'ladi-da. Ham do'stam, ham akam, ham otam, как бы. Keyin mana bratlarim bor. Mana masalan bittasi siz, yaqin olgan insonlarim. Ya bir ikkita uchta akalarim bor. Atak, prosta atak do'stlashib, mana bunaqa kayf safo uchun unaqa narsalar menga qiziqmas. Endi shu yerga bir savol keldi-da, qarang. Vrodi pulingiz bor, vrodi pul topyapsiz. Hamma narsa bor, mashin bor, uy bor, joy bor, hammasi bor-da endi. Lekin qanaqadir baribir odam kayf qiladi-da. Kayf qila. Men hozirgi paytimizda bu kayf desa ham bo'ladi. Ну да. Yo ichadi kimdir, yo chakadi, yo narkotik, yo qizlar, boshqa narsa. Sizni kayfingiz qanaqa? Mani tasavvurimda, mani bitta minenim, bitta narsani aytib o'tishim kerak-da. Yigit kishini sindiradigan birinchi ochirid bu, mana shu alkogol, qizlar, narkotiki, mana shu narsalar sindiradi. Luboy erkakni sindiradi. Shuning uchun, agar siz hayotda bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz agar, bu narsalardan konkretni voz kechishingiz kerak. Bu luboyi olib ketadi o'zi bilan-da. Qanchasini ko'rganmiz, ha, ko'z oldimizda sinib ketgan. Manman deganini alkogol sindirgan, narkotika sindirgan, iflos ayollar sindirgan. Bu narsalardan harakat qilaman, ancha uzoq yurishga. Nuha plus bo qanday kayf qilasiz? Mana hozir ham mazza qilyapmiz-ku. Men uchun kayf bu oilamni baxtli ko'rish. Mana do'stlarim endi mana bu akalarim davrasida как бы да. Qanaqadir yana biznes ochish, chunki meni kelajakda mana bo'ladigan bo'lajak oilam, bilasizmi, polnostyu obezpechit qilish. Shuni bilaman, menda masalan, uje ya choto dobilsa da bitta biznes ochdim, bir narsa sotib oldim. Mana shu narsani o'zi menga kayf beradi. Endi qarang, kelajak deyapsiz. Misol, 5 yildan keyin o'zingizni qayerda ko'rasiz? 5 yildan keyin Xudo xohlasa multimillioner bo'lish niyat bor. Endi Alloh nimani nasib qilgan bo'lsa, o'shani ko'ramiz avvalo. Atak harakat qilamiz. Bizda harakat endi Xudodan faqat barakasini bersa bo'ldi. Qo'yilgan maqsadlarchi? Qo'yilgan maqsadlar bor, strategiya bor. 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 3 yildan keyin hammasini plan qilib ishlaymiz. Mana masalan, bu yil yilning oxirigacha mana o'zimni planim bor. Va viruschka qanchaga chiqish, qanday biznes ochish, yana nimalar qilish hammasi menga yozilgan va sledivitilni o'shanga qarab ketyapman. Maqsad haqida gapiryapsiz. Mana hozirda Peterda, Moskva, vabshe musofirchilikda yurgan bolalarni olaylik. Patent to'lanadi, kimdir oylikka ishlaydi. Shu bolalarga qanaqa maslahat bera olgan bo'lardingiz? Baribir siz ham qachonlardir shuni ishlagansiz. Konechno. Kelgan paytlari menda mana shunaqa og'ir yuk bosgan, menimcha hozir ko'rib turganlar hammasi meni bu sostayaniyni his qilishgan. Bu situatsiyani mana kelasiz musofirlikda imkoniyat yo'q, rus tilini balkim bilmassiz, balkim tanish bilish yo'q, pul yo'q, imkoniyat yo'q. Qanday men biznes qilishim mumkin? Qanday qilib men hayotda bir narsaga erishaman? Ertangi kunim nima bo'ladi? Degan savol odamni qiynaydi-da. Konechno. Men ham xuddi shunaqa situatsiyada bo'lganman. Na tanish bilish, na pul, na imkoniyat qanaqadir. Hech kim qo'lini cho'zmaydi. Faqat o'zingiz turgan joyingizda harakat qilib turib ketmasangiz, oilangiz bilan birgalikda oldingizga maqsad qo'yib harakat qilmasangiz, hech kim sizni kelib qo'lingizdan tortmaydi yoki naborot kerak bo'lsa siz yiqilgan payt tepishadi. Ko'rganmanamda bunaqalarni. Не то что o'zingizni kerak bo'lsa ba'zi bir do'stlaringiz, ba'zi bir qarindoshlaringiz kerak bo'lsa yuzini o'g'irib tashlaydi sizdan. Vot ishoning, agar yiqilasiz-ku, kerak bo'lsa ba'zi bir qarindoshlaringiz sizdan yuz o'giradi. Odam hayot ham shunaqa narsa-da, men shu narsaga amin bo'ldim. Hayot shunaqa beshavqatki, siz och qolasizmi, boshqa bo'lasizmi, unga vashe pofig. Shunaqa situatsiyada bo'lganimda, oddiy ishda prosta ishlab yurgan paytimda nima qilganman? Avvalo Allohdan so'raganman. Chin yurakdan. Shunaqa darajada so'rash kerakki, boru, ezgu narsalarni so'rash kerak, shunaqa darajada o'zingizni ko'zingizga yosh kelsin-da. Chin yurakdan shunaqa darajada ezgu narsalarni oilangiz uchun, ota-onangiz uchun, aka-ukangiz uchun, bo'lajak farzandlaringiz uchun shunaqa darajada so'rashingiz kerakki, o'zingizni ko'zingizga yosh kelsin undan. Unaqa nimalardan-da? Niyatlaringiz pokligidan. Keyin esa harakat, maqsadni qo'yib o'zingizni ustingizda ishlang. Hamma narsa hozir bespulatni YouTube ga kirsangiz agar biznes qilish, qanday qilish, nima qilish, luboy narsani, luboy biznesni o'rganib chiqish bespulatni-da. Lifehacklar chiqadi,
Rus tilde, Özbek tilde uşu çıkı yaptı. Rus tilini bilseniz eğer yana da açık prostranstı. Nu mablağım yok dedi. Burası biznes boşluğu için mablağ gerekti. Mablağ gerek. Mablağsız biznes bu muydu? Lübom su için mablağ gerek. Ben sizge ayet ama. Bana bu olsun. Nolden biznes kılıç, uyo buyo degen narsala. Haması izvinite, вот за выражение, пиздобольство. Ben sizge ayet ama. Burası normal biznes var mı? Burası nolden çıkardı. O yüzden bana biznes olan şükürlendirdim. Nolden praktikçisi yok. Praktikçisi yok. Realini buladıkken biznes yok. Aldaşadı ile nama kılıp getişadı. Şunun için, eğer maksat olsa, adam Çin dilde hareket kısa, pulam topladı, imkaniyatam topladı. Fakat koruş gerek maksadını. Bana mesela, ben şu narsanı kılamam, ben şu biznesi kılamam. Oşanın maydasından açışıya, oşu adamını mesela Rusya'da oylikam yeterliydi, bolla stroikada mesela işledi, 100 bin topuşadı. Normalini hareket kıyken bolla, İşleyemem deyken bu 100 bin topadı. 300-400 bin topu, ucu biznesini boşlasa bu olaydı. Hay 300-400 bin topu, zapas kılıp, yana 300-400 bin topu boşalasını, strahovka kılıp biznesi boşlasa bu olaydı. Lüboy malinki biznes. Asas da ketadı da şükür. Ben riskavat kıyken ama uşa paytı dayan. Konkret riskavat kıyken ama, ben o sizge ait ama, moşumla şükürlenken paytı, ben bu narsanı benimce aitme kendim olduğunu getiriyordu. Gadavoy paçtı 100%'li pul olup, abarot kılıp moşun koyuvarıp, işleyken var. Bu narsanı hiç kimseye tavsiye etmeyeyim ha. Bu cüdeyem joski. Batamuşta 1 milyon izi 2 milyon kılıp 1 yılda verişiz geri. Bana şuna kadar Usloviya'da ben pul olup, işletip, çıkıp gitken ben şuna kadar situasyadan. Harekat güçlülüğünden, yongen de, prosto yürekten. Ozram kuda geçiyor şuna kadar. Kaysi yönel iş böylece, biznes kısa böyle, denli vereyim ya. Denli vereyim ya. Şaverime konu hoşsa buladı, magazin hoşsa buladı. Şimdi bize ne adamla kopkuladıkken narsa mesela. Kafe. İnternet magazin mesela. İnternet magazin. İnternet magazin ozu cüneyem kıyım bu gende. Kısa buladı. Vlajeni normal ne kere bunarsa gel. Haması ge vlajeni bor. Ozu eğer mayda çuda biznes deseyiz eğer mayda çuda bizneslerine indi ma buladı gene ma şu. Nu kak bir ikide uçta narsa bosa kere. Bunu eğer analitikasını okup çıksa eğer masum ideye keladı. Lekin Katara o biznesge otadigen bosayız eğer uşu bir vlajeni bulan normal ne pul topsa buladigen narsalar kop. Onu kıdırıp, topup, o adam uzunu üstünde işlese eğer topa da yollanı. Ben Instagram izdi. Hazır günde ne işte patpişik Instagram'da? 1 milyon 300'dan ziyot. Paçtı 1 milyon 400. 1 milyon 400 paçtı. Şu Instagram'da ben 300'de patpişik borlu gidebilirdim de. Hazır günde 1 milyon 400 bin de. Aptavik nomer adinde. Ne iç pul sarfla gansı Instagram'da? Kançasını ayta. Bu kançasını bilsin. Realini. Realini kançası pul sarfla. Reklama sotu bogemiz. Gif sotu bogemiz. Prodvijeniyle harxil. Pul taşaş. Oyun padarkala. Kamida 3 milyondan ziyot pul sarflaganma Instagram'da bitti akkauntga va dalshi vlajni qilyapman. Kamida 3 milyon i dalshi vlajni qilyapman. Mana givlarda yanda qatnashish. Givda qatnashsa deydi akkaunt susayib ketadi, akkauntni o'ldiradi deydi. Shunga nima deya olasiz? U SMM shiklar ko'pi shunday deydi, lekin o'zi qatnashib yotadi. Ne bo'ladi qatnashsa? Yo'q, men SMM shik emasman. O'zimni praktikamdan aytishim mumkin, uncha-muncha SMM shikka dam berib qo'yaman-da. Qarang, hozir agar siz 100 ming ta podpishik yig'aman desangiz agar, siz boru qanaqadir ijodkor bo'lishingiz kerak. Prosta trenddan tushmasligingiz kerak. Faqat Instagram, TikTok, YouTube'larda sizni videongiz tarqash kerak. O'shanda siz faqat 100 mingga chiqa olasiz. Ziyot emas o'shanda ham. Nima uchun? Odamlar Instagramda podpisa qilishni yaxshi ko'rmaydi. TikTok bo'lsa da, lekin Instagramda emas. Ana shu aytgan SMMchilarning hammasini oboradigan akkauntlarini ko'rsangiz agar, topovi blogerlar, rossiyalik Gusayn Gasanov, tam Karina Kross, tam Litvin, любой, O'zbekistonda ham любой blogger, artistlar hammasi как положено qatnashadi, sotib oladi. Takji biznesmenlar. Bu narsa nasqolka yaxshi yomon, men sizga bitta narsani aytaman. Agar siz akkauntingiz jivoy bo'lsa, akkauntingizga yaxshi kontent berib borsangiz agar, hech qanaqa viloyat qilmaydi. Agar sizning akkauntingiz o'lik bo'lsa, u dalshi o'likligicha qoladi. Instagram bu narsani o'qiy oladi, как бы ko'ra oladi. Siz haqiqatan ijodkormisiz yoki ishlayapsizmi Instagramni ustiga yoki yo'qmi? Instagram juda ham ko'p energiya tirib o'tkazadi. Men kuni bilan pashti 70% vaqtimni oladi kerak bo'lsa Instagram. Qarangda, parallelni vopros 3 million pul sarflagansiz rublda Instagram akkauntga. Lekin nech pul ishlagansiz shundan shu akkauntdan? Vay, Allohga shukr, behisob shukr. Bu chaqmoz pul nimaga sarflaydi? To'g'risini aytsam, o'zimni rasxodlarimga oilaviy rasxodlar bo'lishi mumkin. Men lishni raz xarajat qilmayman, lishni raz даже kiyim olmayman.
Buroyda neçpul özünüzge sarflaysınız? Ben buroyda içiste özümge sarflaşımda ait olmayayım ama lakin buroyda karacotta açım mümkün. Tam da 500 bin rubl ketadı. Özünüzge? Nu oylavi olup karasa. Oylavi olup karasa 500 bin ketadı. Raskot. 500 bin ketse buroyda neçpul pul topasız? Sложный вопрос. Seriozno? Eni bilemez? Hayır, endi bu... Ot iddo primerine. Endi bu, nima bo'lsin? Sır bo'lib qolaversin. Znaş normalni topadı, aytmayapti mı? Ya, 1 milyondan köp mü kam mı? Ya 1 milyon kam bu pul. 2 milyon? 2 milyon normal ne pul. Zaten 2 milyonca topası oygu. Normal ne? Raskot kança? Oyluklar, arendalar kança? Ya şimdi bu raskot, paskot köp narsa. Raskot kamı da 1,5 milyon. Raskot? Raskot. Ne işte satırınlık işleydi? Opçu olaydı gönlü sen. 20 atadan ziyot. 20 atadan ziyot. Arenda joy ne işte? 5'te mi? 6'ta mı? 6'ta arenda biraz. Kamı da. Opçu 1,5 milyon sarflaydı. Yok bu sekere. Yo arendaga ko'p sarflayman mı? Arenda oylik bilan arendani hisoblasa agar u kamida 2 million bo'lsa kerak. Bu 1 million 700, 1 million 800 bo'lsa kerak, brat, mana. Arenda. Arenda oylik hamma sarflaydigan oyiga chiqaradigan pulingiz bormi? Buni hisoblamaganman. Hisoblagan bo'lishi mumkin, lekin hammasini tablitsa bunda joyi bo'ladi. O'shalarni to'ldirib qo'yaman. Tamommi? Yo'q, hisoblab o'tirmayman. Qancha ketdi? Bu 2 milyon atrofida rasxodingiz bor, har oy. Xohlasangiz, xohlamasangiz. No da, da, da. Buning uchun qattiq ishlashingiz kerak ekan da, baribir. Konechno. Faqat qilaman u kechasi bilan, kunduzi bilan va 20 soat ishlayman kerak bo'lsa. 18 soat ishlayman. Mana hozir nechiga kirdingiz? 26, bu yil xudo xolasa 27 ga to'laman. Iyulda. Da. Iyulda 27 ga to'lasiz. O't kammi, ko'pmi erishdingiz? Misol, mashina, uy, biznes va hokazo. Shularni qiyinchiligi qanday bo'ldi? Вот чем оплатил дейді күруслар? Нима білен тұлады ма? За успех, да, за успех чем оплатил? Озы хайотта бару, бір он нарсаге ерішіш үшін, бір нарса білен тұлаш керек, да? Хайотта ардойым тұлаш керек. Ардойым тұлаш керек. Ардойым тұлаш керек. Ман тұлаген нарсам хайотта, мана шу хамасы үшін, біріншіден бұ ватандан ұзоққа, екіншіден бар бір болады ю, достлар даврасы да, тойлар да, достлар білен, яшлик білен да. Яшлик не бары? Ең шу қайнаген пайтлары білен, толадым десем, тору болады. Ну, ма ачимай ма, Аллахке бехсоп шуку. Халы хамасы олдын да, халы, енді 27 гет олды, 26-27 гет оламыз, так что, я думаю, как обычно, как обычно. То, что сіз ёшлігізді көрмегенізді, өзіңізді боларызға бергіз келеді. Нима үшін, нима үшін. Любой время ма худо хохласа болачак, фарзандарымға айтшым мүмкін. Ола, ман яшамаген, ман көрген мана бұ қиыншілігіні көрмаслігі үшін, ман яшамаген давырны ола бару. Шынақа сұрып яшасын. Ма хозы ёшлігімді шынақа даражада ішлайма. Mani farzandlarım shunaqa davrini surib yashasin mani o'rnimga. Buning uchun xotin olish kerak, uylanish kerak. Qachon to'y? Inshaalloh. Qachon to'y? Xohlasa. Endi nasib qilgan kun bo'lar. Hozircha. Yo'q, hozir qarangda, mana masalan, nima uchun uylanmayapsiz? Sabab. Hali maqsadim bor, o'zimni oldimga planlarim bor. Sevgan qizingiz bormi? Yo'qmi? Men prosta xohlaymanki, to'yda borib, mazza qilib, zajligat qilib. Sizsiz o'tmaydi to'y. Xudo xohlasa, obязательно boraman. Xudo xohlasa. No, sevganingiz yo'q hali. Nima bo'lgan taqdirda ham baxtli bo'ling. To'yingizga obязательно taklif qiling. Emas, hozir to'y bo'lyaptimi endi? Qip-qizil kiyov, buni turishini qaranglar-da. Do'ppi bor, chapon bor. Gapi. Bu reklama. Qizlar, mana konkretni jinik Instagramini ko'ryapsizlar. Instagramga kirib yozaverasizlar. Zora bitta nima desam bo'ladi? Yaxshi qizni uchratib, yaxshi to'y bo'lib, ana shu nima deydi, farzandlar bor-ku, davrini surib yashaydigan farzandlar. Xudo xohlasa. Tezroq dunyoga kelsin. Faqat shuni tilab qolamiz. Rahmat. Zo'r bo'ldi, bu manzarani qarang. Shu yerda oxirgi bir savolim bermoqchiman. Siz pul topasiz-ku? Kimgadir yordam qilasizmi yo'qmi? Faqat bu narsani Instagramga men ko'z qilmayman. Qanaqadir ko'nglim yo'l bermaydi shu narsani qilishga. Как бы birovga yordam qilyapsizmi? Bo'ldi, u sizning ishingiz. Пусть не будет ko'z qilib, bunaqa nima qilib. Balkim kerakdir bu narsa ham. Ko'rsatish, как бы odamlarga primer bo'lish uchun. Xudo xohlasa YouTube kanalini agar yaxshi rivojlantirsam agar mana shu YouTube kanalimni obязательно chiqarib, может, ko'rsatishim mumkindir. Вот, o'sha payt. А так Instagramda yo'q. Instagramda reklama asosan shu avtovik tovarlarini i choyxonani reklama qilaman, bo'ldi. Lishni reklama ham olmaymiz biz umuman, masalan.
Vodi boş kalır. Lişin arsalarını aralaştırmasın ki hareket kılamız. Dostlar, bana demek Şahboz 27 yaş bulanım ama Rusya'da, Musofırçılık'da erişken yutuklarını körsatçıya hareket kılın. Öyle hemen ki bu ıslaka kanakayındır motivasyonu buladı ve bu videodan kanakayındır kulosa çıkarı olasılı. Eğer bu video rolik yok kalmışsa, albatta like basın. Komentariye de öz fikrinizi ayetin. Kuda koklasa en rolü komentariye iki kişiye kançadan dedi geldi? 5000'den dedim. 5000'den ama lekin çok ki beriş gerek. Böldü. Komentariye fikirler diyoruz en yakışık komentariye iki kişiye like basın koyasla. 5000'den çabuz beradı. Adışı. Takşı toşun aha. Hamage rahmat. Sağ böyle, salamat böyle, olmasınlar hiç kaçın terk etmesin. Hayır, kanalga abone olup koyla. Uzbekistan. Özbekistan tengdir. Özbekistan'a.